Sardor Amin, O, ukam. Qalaysiz? Yaxshi, rahmat. GSM motoringizni qani, o'zingizni moshinangizni? Bo'ldi, bo'ldi. O'ylaganman, bitta zavod ko'ramiz ochiq yopiq. Bo'ldi. Istanbuldanmi? Bo'ldi, bo'ldi. Do'st, Istanbuldan turib, GSM modulni zavod qilib ko'ramiz, ochib yopib ko'ramiz. Ketdi, qani, ukam? Ochildimi? Ochildi, ukam. Yop endi. Qani, hozir yopaman. Yopildimi? Yopildi, ukam. Bo'ldi, bo'ldi. Zavod bo'ldi, ukam, чётки. Ochiladi, ochiladi. Bagaj ochildi, ukam. Pulti mana. Hammaga GSM modulni tavsiya qilamiz, akalar. Istanbuldan turib, Monza mashinasini ochib yopdik. Zavod qilib ko'rdik. Keyin hammasi как положенный zavod bo'ldi. Bu narsa через sputnik ishlaydi. Bir xil negativlar yozishyapti-da, orqangizda odam turib mashinani zavod qilib ochib yopyapti deyishyapti. Mana pult qo'limda turdi, ko'rsanglar bo'ladi. GSM modul xudo xolasa o'z vazifasini zo'r bajardi. Menga obuna bo'lib ketish esdan chiqmasin. Keyingi davlat qat bo'lsin, kommentariyada belgilab ketinglar.